Assalomu alaykum. Men Navoiy viloyati, Navoiy shahridan. Muhammadqul Vahmora. Yoshim 26 yoshda. Birinchi bo'lib san'atga 7 yoshimda kirib kelganman. Maktabga borganimda ustozlarim nima qilishni bilasan, she'r aytasanmi, rasm chizasanmi deyishganda men qo'shiq aytishni bilaman degan ekanman. Shundan boshlangan birinchi ustozim O'rasov Rashid aka ustozim bo'ladilar. Bu kishi maktabda menga tahsil berib, maktabdan boshlangan tanlovlarga qatnashganman. Ba'zilarida g'olib bo'lganman, ba'zilarida mag'lub bo'lganman. Ko'plab tanlovlarga qatnashganman. 2011 yili Navoiy madaniyat va san'at kollejiga an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha o'qishga qabul qilindim. U yerda Turdiyev Oqil ustozim, Turdiyev va Ruxsora ustozlardan tahsil oldim. Ko'plab qo'shiqlar o'rgandim, shash maqomga maqomlar o'rgandim. Bu yerni ham a'lo baholarda tamomlab, Navoiy davlat pedagogika institutining musiqa ta'limiga o'qishga qabul qilindim. Hozirda 3-chi kurs talabasiman. Bu tanlovga ko'plab tanlovlarga qatnashganman, respublika g'oliblari ham bo'lganman. Bu tanlovga to'satdan eshitib qoldim. O'zi onlayn televideniyada ham, Instagram, YouTube'larda ham bu tarqalgan ekan. O'sha kuni shahrimizda shu viloyat bosqichi bo'ladigan kuni ishga ozgina kechikib bordim. Borsam, ishchi xodimlarimiz tayyorgarlik ko'rishayotgan ekan. Keyin so'rashsam, mana shunaqa tanlov bo'lyapti. Onlayn ro'yxatdan o'tuvdik. Hozir boshlanar ekan, 10 da ketyapmiz deb nima qilib qolishdi. Keyin men ham qiziqib qoldim, men ham qatnashsam bo'larmikan. Keyin yoshlarni eshitsam, 30 yoshgacha ekan. Shunday bordim, to'satdan o'sha yerda o'zida ro'yxatdan o'tdim. Qatnashdim, mana nasib qilgan ekan. Birinchi o'rinda olib, O'zatovga kelish nasib qilgan ekan. Mana respublika bosqichiga ham ishtirok etib, 3-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Farzandlarim yosh holi qanday bo'lar ekan? Ular qiynalib qolishadi deb rosa o'ylagandim. Yaxshi kutib olishdi bu yerda bizani. Kutmagandik. Juda mehmondo'st xalq ekan. Birinchi marotaba kelishim edi. Menda juda katta taassurot uyg'otdi. Mana shu festivalni tashkil qilgan muhtaram prezidentimizga, Yoshlar ishlari agentligi Alisher aka Sadullayevga o'zimning cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Bu festival bizga ko'p narsani o'rgatdi, do'stlar orttirdik, ko'plar bilan tanishdik, tajriba almashdik. Shaxsan meni o'zimda ham yanada oldinga intilishga kuch paydo bo'ldi. Hozirgi kunda ustozim o'zimni qaynotam, ya'ni dadajonim meni qo'llab-quvvatlab shu yergacha ham yetib kelishgan. Ikkalamiz birga kelib, qatnashib, tanlovda ishtirok etdik. Albatta, oilaviy imkoniyatlar yaratilmasa, hech qanday inson natijalarga erishmaydi. Ikkita farzandim bu bor, ular yosh. Ularga qarab qolib, oyijonim menga shuncha imkoniyatlarni yaratib, xo'jayinim ularga ham kattakon rahmat aytaman. Sog' bo'lishsin, vaqtimga omon bo'lishsin. Dadajonimga ham katta rahmat aytaman, meni qo'llab-quvvatlab shu yergacha ortimdan 70 yoshda bo'lganliklariga qaramasdan kelganliklari uchun o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Ey ko'zlari xumorim, karam qil buncha kuydirmang. Ey ko'zlari xumorim, karam qil buncha kuydirmang. Bitta sabr qarorim, jonim ay dilim kuyguncha kuydirmang. Bitta sabr qarorim, jonim ay dilim kuyguncha kuydirmang. Har tong ko'zim mashriqda, kuni balqadi seni yoqda. Oftob u yosinsan,
köydürmem. Aftamı yasin sana canım, ey dilim köygünce köydürmem.